Ko'pchilik bemorlar operatsiyadan keyin og'riq bo'ladi deb yillab qo'pol qilib aytganda qochib yurishadi. Hozirgi bemorimiz ham orqa anal yormasi treshina bilan kasallangan ekan anchadan buyon. Hojatda va hojatdan keyin soatlab kuchli og'riq bezovtalardi. So'radim, nimaga shuncha payt o'zingizni azoblab yuribsiz desam, operatsiyadan qo'rqaman. Ya'ni nimasidan qo'rqasiz? Operatsiyadan keyingi bo'ladigan og'riqdan. Birinchidan, operatsiya bo'lmasangiz ham shunaqa kuchli og'riq beryapti-yu. Yillab og'riqqa chidagandan ko'ra operatsiya bo'lib bir hafta 10 kunga qutulgan yaxshi emasmi? Ikkinchidan, treshina operatsiyasidan keyin lazer orqali qilinganda operatsiyadan keyin og'riq bo'lmaydi. Yoki og'riq nomigagina xuddi bosh og'riganga o'xshagan og'riq bo'lishi mumkin, lekin oldingi og'rig'ingizga nisbatan 80-90%, endi 90 bo'lmaganda ham 80% yolg'on bo'lib qolmasin, 80% ga kamayadi. Normal hojatga chiqadigan bo'lasiz, qo'rqmasdan, ovqat yeyishga qo'rqib qoladi ayrim bemorlarimiz, hattoki o'sha hojatga chiqishni o'ylab, og'riq kuchliligidan. Joningizni qiynab yillab yurgandan ko'ra, undan ko'ra 5-10 minutlik operatsiya orqali bu darddan qutulish kerak. Arzimaydi joningizni qiynab, ya'ni qo'rquvda yurish. Hozirgi bemorimizni ham kuzatishingiz mumkin. Hozir operatsiyaga olamiz, xudo xohlasa 5 minut yoki 10 minutlik jarayon inshaalloh. Kuzatib boring. Lazerda kuydiramiz treshina. Necha minut bo'ldi boshlanganiga? 5 minut ketsa kerak taxminan. Bu plazma. Buni qilishdan maqsad jarohatni tezroq bitishiga yordamlashish, ko'maklashish maqsadida qilinadi. Chunki proktologik kasalliklar asosan juda sekin bitadi-da. O'sha narsani rag'batlantirish maqsadida qon plazmasini ishlatamiz. Bo'ldi, tugadi. Plazma bilan tugatamiz.